Akalar, xullas, biz ampdan chiqolmayapmiz, a. Qattaligimni eshitsanglar, hozir hayron qolasizlar. Xullas, hojatxonada, hojatxonaga kirish 50 sent ekanda, yevro 50 sent. Xullas, man aytyapman: "Turkiyadan kelyapman, manda lira bor, xohlasang vizam bor", desam, "Yo'q", deydi, "San Yevropaga o'tyapsanu", deydi, "Yevroda to'lashing kerak", deydi. Bakar mısınız buraya? Hozir endi, xullas, amallab kirdi, topdim mana shu yerdan, change qilaylik, please dedim. Mana shu yerda yevrosi borlar bor ekan. Endi hozir yevroni oldik, tiqdik. Endi ha, mana bu yerdan ochib chiqish kerak ekan. Oo. Rezillik bu böyle be. Qani, ha, mana uni bosish kerak ekan. Ana endi chiqadi. Ana. 50 0 50 yevro. 50 sent. Tashakkurlar. Chegarada shu ahvol, xullas.